Peygamberimiz aytgan, inson bir gapni o'ylamasdan gapiradi, u gap sababida chuqurligi 70 yillik do'zaxga tushadi degan. Ibn Hajar al-Asqalani aytadi, bu qanaqa gap ekanki, insonni deydi shu 70 yillik do'zaxga tushiradi. Bu dinga qarshi kufr so'zlar. İnsan o'ylamasdan dinga qarshi gapirib qo'yadi, dindan chiqib ketadi. Mana shu holatda, mana shu holatda vafot etsa chuqurligi 70 yillik bo'lgan do'zaxga tushadi. Tavba endi bu astagfirullah bilan bo'lmaydi. Chunki dindan chiqqan odam ikkita shahodatni aytishligi bilan dinga qaytadi. Mana shu nima bizga o'rgatadi? Hadis nimani o'rgatadi? Gapimizni o'ylab gapirishimiz kerak. Chunki shariat talab qilyapti-da gapga e'tibor berishlik. Dinga, din mavzusida hazil huzul qilib bo'lmaydi. Din mavzusida umuman jiddiy bo'lish. Payg'ambar deb mana shu ko'p hadislar. Innal abda la yaqulu al-kalimata la yaquluha illa li yudhika biha al-majlisa yahwi biha ab'ada ma bayna as-sama'i wal-ardi wa inna ar-rajula la yazillu an lisanihi ashadda mimma yazillu an qadamayhi. Mana hadis payg'ambar aytayapti, inson bir gapni gapiradi, u gapni gapirishdan maqsad shu majlisdagi do'stlarini faqat kuldirishlik uchun. Ko'nglini ko'tarib kuldirishlik uchun, majlisni kuldirishlik uchun gapiradi. Lekin o'ylamasdan gapiradi shu gapni. O'sha sababli deyapti, mana do'zaxga tushadi. Gaplar har xil, shariat bo'yicha to'rt xil turga bo'linadi. Al-kalamu ma'jurun alayhi savobli gaplar, al-kalamu ma'sumun alayhi gunohli gaplar, al-kalamu makruh makruh gaplar. Hamda muboh gaplar. Muboh gaplar gunohi ham yo'q, savobi ham yo'q. Masalan, ke, o'tir, ovqat ye, tur, uxla degan gaplar. Makruh gaplar endi yo makruh tahrimiy bo'lsa kichkina gunoh bor, makruh tanzihiy bo'lsa gunoh yo'q. Harom gaplar bor. Harom gaplar. Bu til gunohi bilan bog'liq bo'lgan. Savobli gaplar bor. Bu Qur'on tilovati, zikr, salovat, amr-i ma'ruf, nahi munkar. Din bilan tegishli gaplar demak. Savobli dinga qarshi bo'lgani bu gunoh. Shuni o'rtasida bo'lib qolgani bor, bu makruh bo'lib qoladi. Payg'ambarimiz bizga chaqiryapti-da mana. Man sarrahu an yaslama falyalzami as-samta. Kim qabr azobidan, do'zax azobidan emin bo'laman desa, saqlanaman desa, tiliga e'tibor bersin. Sahih hadislarda ham kelgan-ku axir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kim Allohga, Muhammad payg'ambarga, oxiratga iymon keltirgan bo'lsa, yo yaxshi gap gapirsin, yoki tilini saqlab tursin. Gapiga e'tibor bersin. O'zbek aytadi-yu, tilga e'tibor, ilga e'tibor deydi. Qof surasida ham kelgan-ku 18-chi oyat. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Inson gapirgan gapni, ishlagan ishni ikkita farishta yozib boradi. Yo raqib farishta, yo atid farishta. Bu qo'rqinchli bu. An Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam La tuksirul kalama bi ghayri zikrillah. Payg'ambarimiz aytayapti, ey insonlar, Allohni zikrisiz, dinsiz, dinga tegishli bo'lmagan gaplarni ko'paytirmanglar. Ko'proq dinga tegishli gaplar bilan gapiringlar. Fa inna kasratal kalami bi ghayri zikrillah qaswatun lil qalbi. Chunki dinga tegishli bo'lmagan gaplarni aksariyati insonning yuragini qotiradi, insonning yuragini qattiq qilib qo'yadi. Wa inna ab'ada an-nas min Alloh ta'ala al-qalb al-qasi. Albatta Allohning rahmatidan uzoq bo'lgan banda bu yuragi qattiq bo'lgan banda. Allohning rahmatidan uzoq bo'lgan inson kim ekan? Yuragi qattiq bo'lgan inson. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi wa sallam aktharu an-nas dhunuban aktharuhum kalaman fi ma la ya'nihi. Payg'ambar aytgan, insonlarda ko'p xatosi bu ularda gapidan, bu ularda nutqidan, qaysi sabab bilan o'ziga keraksiz narsalar bilan shug'ullanishlar. Unga keraksiz narsa,
unga keraksiz ma'lumot bilan shug'ullanib yuradi. Kerakli narsani inson o'rganadi. Kerakli narsani inson qiziqadi. O'ziga keraksiz bo'lgan narsa bilan boshini og'ritish kerak emas, bu yaxshi emas. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ravohu Tirmizi. İmam Tirmizi rivoyat qilgan hadis. Payg'ambarimiz aytibdi, musulmonning yaxshi xislatlaridan bittasi o'ziga kerak bo'lmagan narsani tark qilib. Shu dunyosi, oxiratiga tegishli bo'lgan narsa bilan o'rganadi, qiziqadi, oladi. Dunyosi bilan oxiratiga tegishli bo'lmagan narsani tark qiladi. Bu sunnat bu, bunday o'ylab qarasak. Dunyoyimizga tegishli narsani olishimiz kerak. O'rganishimiz kerak. U ham halol rizq bilan bog'liq bo'lsa, dinimizga bir foydasi, manfaati bo'lsa, shu narsani o'rganishimiz kerak. Oyat bor mu'minun surasida, "Vallazina hum anil lagwi mu'ridun." Iymoni komil musulmonlar lag'vdan e'tiroz qiladi, lag'vdan qochadi. Abdulloh ibn Abbos nima dedi radhiyallohu anhu? Lag'v na dunyoga, na oxiratga foydasi bor ish so'zlar. Bekorchi ish, bekorchi so'zlar. Bekorchi ish, bekorchi so'zlar. Endi faqat gap din bilan bog'liq emas, dunyo bilan ham bog'liq. Misol uchun inson bitta sohada bir ustozga shogird tutindi. To'g'rimi? Ustachilikda o'rganmoqchi, bitta yaxshi sifatli ustani topadi, usta unga o'rgatadi. Balandlik, kenglik, hajmini chiqarish, hammasini yozib o'rgatadi. Bu uni dunyosiga kerakli narsa, bu ma'lumotni o'rganishlik kerak. Bu savob bor, bunda savob bor, gunoh yo'q. Endi behuda gaplar bo'ladi. Behuda gaplar. Kim bo'yi qancha, kimning qorni qancha, kim oyog'i qancha, shunaqa behuda gaplar bo'ladi. Kimning qilig'i qanaqa, kimning bunaqa behuda gaplar. Shundan qochish kerak. Shuning uchun ham olimlar nima deyshadi? Musulmon odam deydi, shu shariatni deydi, doim ikkita ko'zini oldida deydi, ikkita palladek ko'rish kerak deydi. Amalini deydi shu shariat mezoniga sop turadi. Ha, bu shu savob pallasiga tushadimikan yo gunoh pallasiga tushadimikan deb. Aqlli musulmon shu ishini o'lchaydi, amalini o'lchaydi. Shariatni doim aqlli inson deydi shu doim qo'lida ushlaydi. Solih darajaga erishgandan keyin shariatni kiprigiga qo'yadi. Solih, chunki kiprigiga qo'yilgan narsani inson yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Arablarda shunaqa narsa bor. Eng deydi, eng kerakli, eng deydi, qadrli narsani arab deydi kiprigiga qo'yadi. Chunki bunday ko'zni chirt yumsa, u narsa yo'qolib qolishi mumkin. Eng qadrli narsani arab aytadi kiprigiga qo'y deydi. Kiprigiga qo'y deydi. Bu degan eng qadrli narsa, yo'qotib qo'yishni xohlamagan narsa inson kiprigiga qo'yadi. As-solih bo'lishlikdan oldin inson shariat qo'lida ishlash kerak. Qo'limizda bo'lgan narsani ham yo'qotib qo'yishni xohlamaymiz-ku. To'g'rimi? Qo'limizda mushaf, Qur'oni Karim. Hozircha emin-erkinlik o'qiyapmiz, yodlayapmiz. Qo'limizda mushafni tortib olsin, dunyoni tortib olgandek bo'ladi. Yuragimizni uzib olgandek bo'ladi. To'g'rimi? Qo'limizdan Qur'onimizni olib qo'ysin, odam pitirchilab qoladi-ku. A bu shariat bizni qo'limizda bo'lsa. Qo'limizda bo'lsa, shu shariatimizni yo'qotib qo'yishlikdan inson qo'rqish kerak. Shunaqa arablarda ajoyib ajoyib misollar bor-da. Bu misollar insonni bunday qo'rqitmaydi, bunday o'ylantiradi. Mana undan keyin payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytayaptilarki, yaxshi sifatlarni o'zlaringda jamlaylar. Keng bag'irlik, mehribonlik hamda qarama-qarshi yomon sifatlar, hasaddan ehtiyot bo'linglar deyapti. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث أي مسلمانlar sizlar asossiz deyapti gumonlardan yomon gumonlardan chetda bo'linglar asossiz shariat bo'yicha isbotlanmagan yomon gumonlardan chetda bo'linglar deyapti nimaga فإن الظن أكذب الحديث chunki yomon gumon deyapti eng aldoqchi xabar Yomon gumon, asossiz, shar'iy sababsiz yurakka vasvas orqali kelgan eng yomon gumon nima ekan? Aldoqchi xabar ekan. Ota bolani, aka ukani, eri xotinni, ikkita do'st, musulmon birodarni bir-biriga dushman qilib qo'yadi, bitta shaytonning vasvasasi.
aqlli musulmon shu gumonini bunday shariatga soladi. E to'xta, bu qara, bu meni fikrim emas, bu chetdan kelyapti-ku bu. Men yuragimdan chiqmayapti, bu chetdan kelyapti. U vasvas-ku bu. Bu asosi yo'q gap bo'lyapti-ku bu. Shayton vasvas qilyapti-ku bu. Shariat bo'yicha bir noto'g'ri ish bo'lyapti-ku deb yurak shu narsani ajratishni bilish kerak-da. ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا payg'ambar tiyapti qaranglar ولا تجسسوا izlab bir-birlaringni kamchiliklaringni izlab yurmanglar deydi o'zbek nima deydi tirnoq ostidan kir qidirma deydi to'g'rimi ولا تنافسوا deydi kim bir-birlaringda shu yomonlikda yorishmanglar gunohda deydi yorishmanglar وَلَا تَحَسَدُوا بِرْبِرْلَرِنْكَ حَسَدْ قِمِيْلَرْ بِرْبِرْلَرِنْكَ حَسَدْ قِمِيْلَرْ وَلَا تَبَغَدُوا بِرْبِرْلَرِنْكَ بِرْ عَدَوَتْلِي بُلْمَيْلَرْ بِرْبِرْلَرِنْ يَمَنْ قُرِبْ قَمَيْلَرْ هیچ بر دینی سببسز بِرْبِرْلَرِنْكَ يُز كُرْمَسْ بُبْ كَتْمَيْلَرْ ولا تَدَبَرُوا بِرْبِرْلَرِنْكَ يُزْلَرِنْكَ بُرِبْ دَيْدِي يَمَنْ دُشْمَنْ بُبْ قَمَيْلَرْ وَكُونُوا عِبَادَ اللّٰهِ اِخْوَانًا كَمَا أَمَرَكُمْ Allah amr etkendik, Allah buyurgendik, din birader buluyla, bir cem buluyla. Ali İmran Suresi'de keladi mahir. وَكُونُوا عِبَادَ اللّٰهِ وَكُونُوا رَبَّانِيِّينَ Ayet keladi ku? Birden buluyla, Rabbani birden buluyla. Undan keyin al-muslimu akhul muslimi bir musulmon ikkinchi musulmonga birodar la yazlimuhu unga bir musulmon ikkinchi musulmonga zulm qilishlikka haqqi yo'q bu harom va la yakhzuluhu uni bir nima xijolat qilish kerak emas va la yahqiruhu uni tahqirlash kerak emas tahqirlab obro'sini urib bir tin qilib tashlashga haqqi yo'q bu harom Ahmad ibn Hanbalda musnadda keladi إن درجة المؤمن أفضل عند الله من الكعبة. مؤمن درجة الله نازلة كعبة أولوغ ديگه حدث بار. چونچون بر مسلمان اكينچي مسلمان ده تحقر لب أبروسنو يرغي أروب تشاشكين حقه يوغ بو كتة گناه بو حرام گناه. إرتغي قيامت كده او مسلمان توبه قمسه كيچرمسه اونو يقاسنا عالشلقه حقه بار. Asosiy sirot ko'prigidan o'tgandan keyin husumat bo'ladi. Imom Qurtubiy aytgan, musulmon musulmon orasida bir zulm bo'lsa, musulmon musulmon orasida tahqirlash bo'lsa, yoqasidan oladi ertaga birodar, hayoti dunyoda meni haqqimni poymol qilganding, behurmat qilganding, izza qilganding, uzr so'ramading, javob berasan deydi. Shunda nima qiladi? Savobidan beradi. Savobidan beradi. U musulmonga zulm qilgan, bu musulmonni tahqirlagan bunisini xo'rlagan, uzr so'ramagan, savobini beradi, savobini beradi, savobini beradi, savobini beradi. Nima qiladi? Kamgina savob qiladimi? Shunga qarab jannatdagi darajaga erishadi. A buni sababi nima? Til. Shunchuna payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nima dedi? Aksarun nasi zunuban aksaruhum kalaman fima la ya'nihi. Insonlarda ko'p gunohlari ularda tili bilan, gapi bilan, nutqi bilan.